Assalomu alaykum, jigarlar. Uzr, ozgina yeb qo'yib, keyin boshlayapman videoni. Xayolimga kelib qoldi, xullas. Bu tiramisu degan cheesecake'imiz bo'ladi. Ustiga kakao sepilgan. Yana ozgina sepaman. Xullas, shunaqa qilish kerak ekan. Вот. Bundan yangilik qilib olib kelib qo'yganmiz. Ro'zaga, xudo xohlasa, bemalol kelishinglar mumkin. Hozir shularni ham ko'rsataman. Buni kremi kapuchino krem bo'ladi. Judayam, judayam mazali ekan. Yaxshi narsalar nimani sizlarga, bilasizlar. Shirin, haddan tashqari shirin emas, judayam me'yorida. Tezda me'daga tegib qolmaydi. Muzdekkina. Xullas, yeb ko'rish kerak. Сразу. Rizosnikiga kelaverasizlar bemalol.